Barat va muhabbat. Toshkentdanman. Oyog'imga qorazgina yara chiqdi, yaxshi bitmadi oyog'im. Buyog'ini tavsiya qilishdi, borib ko'rsating. Oyog'im ishib, miq qorayib yurdi. O'shanga bu yoqqa yuborishdi. Bu yoqqa keldim mana. Kecha operatsiya bo'ldi. Alloh shukur, baraka topsin. Hamma doktorlar baraka topsin. Sog' bo'lsin. Oddiy qilib chiqarishdi mana. Muzaffar Murodovich baraka topsin. Hammalari ham baraka topsin. Birgalikda hammasiga chiroyli chiqarishdi bizlarni mana. Bedard, beog'riq o'tiribmiz. Tan jonligi sog' bo'lsin. Undan ham amallari olsin. Yaxshi yaxshi hamma kasallarni Allohim o'zi, Xudo oq yo'l bersin, bularga kuch quvvat bersin. Bizlar ham mana yaxshi o'tiribmiz. Baraka topsin. Mingdan ming rahmat. Yaxshi qarashadi bu yog'iga ham. Kelinglar, mana shunaqa qiynalgan, bizga o'xshab mayda qon tomirlari yopilib qolganlar bo'lsa, kelinglar. Davo topib ketasizlar. O'zinglar qancha vaqtli boshlasanglar, shuncha yaxshi.